Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hech ham unaqa deb o'ylama. Men senga aytgandim-ku, sen kelmasingdan burun munosabatlarimiz sovuqlashib ketgandi. Sening kelishing mening ko'nglimdagi muhabbat olovining qayta alanga olishiga xizmat qildi xolos. Men hozir tunu kun sen to'g'ringda o'ylayapman, dedi Anjela Rustamning yelkasiga boshini qo'yib. Rustam boshini orqaga tashlab ko'zini yumdi. Ikki savdogarning gaplarini esladi va entikib ketib o'rnidan turdi. Nima gap? Dedi erkakning bunaqa harakatini ko'rgan Anjela. Anjela, sen nihoyatda maftunkor ayolsan, lekin mening hozir muhabbat haqida o'ylashga vaqtim yo'q. Qutqarib qolgani uchun Semyondan minnatdorman. Meni qo'lga olishganlarida pul haqida mutlaqo o'ylaganim yo'q. Yurtimga bora olmaslikdan, ota-onamni ko'ra olmasligimdan ko'proq qo'rqqan edim. Dedi Rustam boshini ko'tarib Anjelaga qararkan. Anjela qadahiga aroq to'latib, bir ko'tarishda ichib yubordi-da, "Yolg'on", dedi chuqur nafas olib. "Nima yolg'on?" dedi Rustam hayron bo'lib. "O'sha senga yurtdoshmiz deb aytgan odamlar senga yolg'on gapirgan. Ular senga hech qanaqangi qarindosh emas." Anjelaga termilib qolgan Rustamning ko'zidan yosh chiqib ketayozdi. "Nahotki yolg'on gapirishgan bo'lsa, qayerga kelib qoldim?" Har qadamda aldov, firibgarlik, bular mendan nima kutishyapti o'zi? Kimga ishonay? Kimdan yordam so'ray? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. O'sha yigitlarning gaplari menga tanish-ku. Men qancha davlatlarni kezib, o'zimga bunchalik tanish bo'lgan so'zlashuvni uchratmagan edim. Qarindosh bo'lmasligi mumkin, lekin mening o'sha yurt vakili ekanligimga gumonim yo'q. Balki u ko'zlarini suzib turgan ayol ham o'zining manfaatini o'ylab menga shunday deya yotgandir, deya o'yladi u. "Ishonmayapsanmi?" dedi Anjela o'rnidan turishga harakat qilib. "Yur, ko'rsataman o'sha bolalarni." Anjela bilan Rustamga tansoqchilardan biri hamrohlik qilayotgandi. Ayol uni jerkib berdi. "Yo'qol. Senga pishirib qo'ygani yo'q." Yertolaga tushganlaridan keyin Rustam hayratdan qotib qoldi. Ayni chog'da Fozil bilan Ochil ham hayratlarini yashira olmasdi. Ular Rustamni ayni shu yerda uchratamiz deb mutlaqo o'ylashmagan edi. "Qani yigitlar?" dedi Anjela ko'zi yumilib ketgudek bo'lib. "Rustam chikka boyagi gaplarni aytib beringlarchi." Yigitlarning ikkalasi ham sholg'omday qizarib ketishdi. Ularning boshlari baravariga egildi. Tillari kalimaga kelmay qoldi. "Meni aldagandilaringmi?" deya so'radi Anjela. "Yo'q," dedi Ochil boshini qimirlatib. "Rustamning millatdoshimiz ekanligi balki rostdir. Bunga bir narsa deya olmaymiz. Lekin Fozil bilmay qarindoshiman deb qo'yibdi kayf ustida." Anjela darrov Ochilning gaplarini Rustamga tarjima qilib berdi. "U qarindoshman deb aytganida hali ichmagan edi," dedi Rustam. "Mast bo'lganida ishonmasdim." Anjelaning og'zidan Rustamning gaplarini eshitgan Ochil battar mulzam bo'ldi. "Shu yog'iga ham rahmat yigitlar. Men sizlarga qarindosh bo'lmagan taqdirimda ham sizlardan xafa emasman. Har tugul vatanimni topdim-ku," deya Rustam ortiga burildi-da, zinalardan tez tepaga ko'tarilib ketdi. Anjela bilan milliarder tashqarida talay muddat aylanib yurishdi. Anjela Rustamni qo'ltiqlab olgan, bir-bir qadam bosgancha xayolga cho'mib borardi. Uning nazarida hamma narsa yakun topganday va ayni paytda hayoti endi boshlanayotgandek edi. Semyonning boshlagan ishidan ko'ngli xira tortgan bo'lsa, Rustamni uchratganidan boshi osmonda. "Nega anavi yigitlarni bu yerga qamab qo'yibsizlar?" deya so'rab qoldi bir mahal Rustam. "Ularmi?" deya Anjela biroz o'ylanib qoldi. "Seni o'g'irlab ketishganlaridan keyin biz kimlar bilan gaplashganligingni aniqlashtirdik. Gaplashganlaring orasida shu ikki yigit ham bor edi. Bu haqda sen menga aytganding. Har ehtimolga qarshi olib keldik." "Ularga zug'um qildinglarmi?" deya so'radi Rustam to'xtab Anjelaga qararkan. "Yo'q," dedi juvon ko'zini olib qochib. "Sen meni yaxshi ko'rib qolganingni aytganding. Odatda yaxshi ko'rgan odamiga hech ham yolg'on gapirilmaydi. O'ylaymanki, menga aytayotgan gaplaringning hammasi rost." Rustam ayni mo'ljalga urgandi. Anjela bu gapdan keyin butunlay dovdirab qoldi. Hayajonlanganidan hatto vujudiga yengil titroq kirdi. "Aldadim. Gaplarimga ishonma. Ikki o'zbek yigiti itday qilib kaltaklandi deb aytishga og'iz ham juftladi. Biroq bunday qilsa,
butun rejalari chippakka chiqishini o'ylab tilini tishladi. So'ng boshini qimirlatib, "Ishonishing kerak," dedi. "Yaxshi," dedi Rustam qiyofasi yanada jiddiylashib. "O'zi nimalar sodir bo'lyapti? Mendan nima istaysizlar?" "Boshqalar nima istashini bilmayman-u, lekin menga faqat sening muhabbating kerak. Sening sevgingni uyg'ota olsam bo'ldi. Bor yo'g'i shu kerak menga," dedi Anjela endi Rustamning ko'ziga tik qarab. Rustam o'ziga kerakli bo'lgan javobni ola olmagach, maysa ustiga chordana qurib o'tirib oldi. Uning kayfiyati butunlay tushib ketgan, hamma narsadan sovib ulgurgandi. Hech kimga ishonmasdi. Hatto manavi o'zini Rustam uchun istalgan narsaga tayyor ko'rsatayotgan juvonga ham. Bu yerda yurishiga bittagina sabab bor edi. U ham bo'lsa yurtiga borish, tuprog'ini ko'rish, ilojini qilib yaqin qarindoshlarini topish. "Qachon qo'yib yuborasizlar anavi yigitlarni?" deya so'radi Rustam boshini quyi ekkancha. "Bilmadim," dedi Anjela. "Menga bog'liq emas. Bularning hammasini Semyon hal qiladi." Rustam juvonning gapidan keyin birdan o'rnidan turib ketdi va tez-tez qadam tashlab uyga keta boshladi. Uning maqsadini taxminan bilgan Anjela orqasidan qarab qolish bilan cheklandi. Uyga kirgan Rustam xizmatkorlardan Semyonni chaqirib berishlarini so'radi, ammo ular bu iltimosni bajara olmasliklarini aytishdi. Shundan keyin u butunlay asabiylashib ketdi va o'zi Semyon yotgan xonaga ko'tarila boshladi. Biroq zinadan ikki pog'ona ham ko'tarilmasdan tansoqchilardan biri uning qo'lidan ushlab qoldi. "Hozir shefni bezovta qilish mumkin emas," dedi u imkon qadar yumshoq gapirishga urinib. "Mening esa haqqim bor uni bezovta qilishga," dedi Rustam qo'lini tortib olib. "Menga qilgan odobsizliging uchun esa jazolanasan." Tansoqchi Rustamga qarab turdi-da, "Nima bo'lganda ham men buyruqdan chetga chiqa olmayman," dedi jilmayib. "Shunaqami?" deb Rustam hafsalasi pir bo'lgancha ortiga qaytdi. U hech qachon, hatto yoshligida yolg'iz qolib ketganida ham bunchalik nochor ahvolga tushmagandi. Boshi qovlab ketgan, birorta rejani tuzuk qurib oxirigacha yetkaza olmasdi. Rustamning ortiga qaytib ketayotganligini ko'rgan tansoqchi ham joyiga keta boshladi. Xuddi o'sha payt Rustam orqasiga qaradi va tansoqchi zinani bo'shatib qo'yganligini ko'rdi-yu, o'girilib ikki zinani bitta qilgancha tepaga yugurdi. Tansoqchi uning ortidan otildi-yu, ammo yetib ololmadi. G'arq terga botib, shiftga qarab yotgan Semyon eshikning tuyqusdan ochilishidan cho'chib tushdi-da, birdan o'rnidan turib choyshab bilan belini yopdi. "Tinchlikmi?" dedi Rustamning avzoyi buzuqligini ko'rib. "Senda gapim bor, tez pastga tush," deb Rustam ortiga burildi. Oromi buzilganidan qattiq ranjigan Semyon bitta-bitta qadam tashlab pastga tushib keldi. "Semyon," dedi divanda o'tirgan Rustam uni ko'rishi bilan o'rnidan turib, "sening yordaming suv bilan havodek zarur menga. Bilasan-ku, sen uchun hamma narsaga tayyorman. Hozir damingni olib, ertalab aytganingda ham tezda bajarib tashlagan bo'lardim. Yoki shunchalik zarurmi?" dedi yaltiroq xalat cho'ntagidan sigareta olib, labiga qistirgan Semyon. "Anavi ikki o'zbek yigitini qo'yib yuborsang, keyin menga O'zbekistonga uchishim uchun samolyotga chipta kerak," dedi Rustam shoshib. "Bor yo'g'i shumi?" dedi Semyon va Rustamning yoniga kelib divanga o'tirdi. Hamda maroq bilan sigareta tutunini ichiga yutdi. "Yigitlarning endi menga umuman keragi yo'q. Hoziroq ularni qo'yib yuboraman. Lekin sening masalangda ozgina muammo bor." "Qanaqa muammo?" dedi Rustam hayron bo'lib. Semyon uning gapiga birdaniga javob bermay, avval xizmatkorlarga pivo olib kelishlarini buyurdi. "Muammo shuki," dedi keltirilgan pivodan ozgina ichgan Semyon. "Sen bilan Anjelaning orasida qandaydir ittifoq paydo bo'libdi. Men ochig'i bunday bo'lishini kutmagan edim. To'g'ri, senga hamma dardimni aytgandim. Anjela bilan haqiqatan ham ajrashmoqchiman. Ajrashishga sening aloqang yo'q. Lekin hali hamma ishni bitirmasimdan burun u bilan don olishganing meni juda ham yomon ahvolga solib qo'ydi." Rustam bu gapni eshitib nima deyarini bilmay qoldi. Yuzi qizarib, olovdek yona boshladi. "Men aybdor emasman," dedi u o'zini oqlamoqchi bo'lib. "Bilaman, uning o'zi seni xoli joningga qo'ymagan. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham sen erkak kishisan. Istamasang hech narsa ro'y bermagan bo'lardi," deb Semyon pivodan yana bir marta qo'pladi. "Xo'p," dedi boshiga og'riq kirgan Rustam. "Men aybdor ekanman.
bu yog'i nima bo'ladi endi? Do'stga xiyonat, bilmadim buning uchun nima qilish kerak. Kel, yaxshisi shu haqda ertaga gaplashaylik. Ungacha men o'ylab ko'raman deya Semyon o'rnidan turib yana yotog'iga qarab ketdi.